fırçalı yaptı. Fırçalı yaptı. Evet, bıçak bak gülüyle de bıçaktı. Bıçaktı. Diz diz diz. Paz paz bakın. Diz bak diz bak. Nefes verip durayım. Diz gibi paç yaptı. Haydi. Ana haydi. Havuzumuzda su terleştik ben. Su çılan aldıya geldik. Paz suda içip buramız. Top taza suda. Şimdi tül diyeceğe su gelirler sizden bana. Sizler de doğalarız bir elbette. Assalamu aleyküm aboneçilerdi. Kale, hande. Nasıl boy? Aboneçilerdi. Yuradılar. Siz de nasıl kısın? Kim niyet kıyken olsa farzan talabda yürgen insanlarla daha olmasa farzan diyorsan Amerika'dan geldi bana. İki tane mikrofon gitti. İsmini aytışımda Joyce'de bilmedi. İsmimde aytmayın. Uşa videoda fakat uşa rahmet et kusayız buldu dedi. Rahmet Allah razı olsun. Albatta acil savabını bilsin. Bu bilan hali xudo xolasa juda ko'plab savobli ishlarni qilamiz. Rahmat lekin juda ham xursand bo'ldim. Qilgan odam birinchi suv ichadi-da. Mana qilgan odam. Obunachilarim kundan kunga ko'payib ketyapti-da. 100 mingga yaqinlashyapmiz. Albatta podpischa qilib turinglar. Obuna bo'lmaganlar o'sha pastdagi qizil tugmachani, podpischa tugmachasini bosib qo'yinglar. 100 ming bo'lamiz xudo xolasa. Albatta qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. 2 kun, 3 kun ichida bitta bayram qilamiz 100 ming bo'lsak. Siz suvam keldi. Bismillahirrahmanirrahim. Suv to'ldirish uchun hovuzimizga suv tanlashdik, men suvchilar oldiga keldik. Mashinalarni hozir gaplashib oboramiz xudo xolasa. To'laligini oldik, birdan gaplashib akalarimiz oboradi. Jahongir suv bilan ketyapti mana. Jahongir suvni oborasiz-da. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Biz 25 avgust sanasi bilan hozir chayonlar qo'shuvda qolgan kelinchakning oilasiga keldik. Narsalar olib keldik. Bugun assalomu alaykum farhat aka qanday? Hormang. Bugun xudo xolasa plastiklar bo'ladimi aka? Ha, plastiklarni boshlaymiz. Hozir shkaturka jarayonlari ketyapti. Uyda ichi bo'lyapti hozir. Yana ustalar keldi, qo'shimcha ustalar. Yordam kuchi keldi. Faqat kameradan qochar ekan. Kameradan. Kameradan. Mana ko'rsatib qo'yaman. Mana shu yerda hozir Hasan. Assalomu alaykum hammaga, charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum Yarmani TV kanalining obunachilari. Bizni hammamiz chaqqamiz. Qo'ldan kelgancha hozir bugun nimalar bo'ldi ko'rsatish harakat qilamiz. Bir dona like ayamasdan bosib qo'yaylik like tugmachasi. Qovunni zo'rna olib sizlarga. Ketdik. Hurmatli obunachilar, men bitta narsadan xafa bo'layapman. Xursand bo'layapman. Hozir obunachilarim kundan kunga ko'payib ketyapti-da. 100 mingga yaqinlashyapmiz. Albatta podpischa qilib turinglar. Obuna bo'lmaganlar o'sha pastdagi qizil tugmachani, podpischa tugmachasini bosib qo'yinglar. 100 ming bo'lamiz xudo xolasa. Albatta qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. 2 kun, 3 kun ichida bitta bayram qilamiz 100 ming bo'lsak. Qani ketdik. 100 ming obunachi nishonlaymiz xudo xolasa. Ustakamız Assalomu alaykum. Qanday? O'ng qo'l bilan. Ko'rishing. Assalomu alaykum obunachilar. Qalay? Qanday? Naq qo'y. Obunachilar. Zo'rmisizlar? Mana bu yoqda Imonaxon yotibdi. Uxlab yotibdi. Yo'q, yo'q. Ko'zi ochiq. Soyada mazza qildim. Yoti. Mana xursand. Imona ham yaxshi ahvoli. So'raganlar uchun. Bola Yarmanovga o'rganibdi. Yaxshi ko'radilar. Xudo xolasa sizga nasib qilsin. Kim niyat qilgan bo'lsa, farzand talabida yurgan o'sha insonlarga xudo xolasa farzand bersin, shirindan shirin yotqizib havas qilamiz. Shunaqa farzand bersin, shirin-shirin havas qilamiz ya. Chiroyli farzandlar bersin, qizlar ato qilsin, xudo xolasa. Sog' omongina
Assalom de. Assalom. El yurtga foydasi tegadigan qizlar bo'lsin. Shunday bo'lsin, nasib qila olasa. Ana opasi. Opasi. Issiq non keldi, issiq non. Issiq mikan? Kichkina hovuzga to'pishdi. Bu 3.5 tonnali hovuz bo'libdimi? Ustini 600 da. Qolgan suvda nima? Icham suv olib keling. Keling bu suvchiligi hovuz suvidan birinchi bo'lib. Bering qan bir. Hovuz suvda ichib ko'ramiz. Top toza suvda. Shunday cho'lday joyga suv keldi azizlar mana. Sizlarni duolaringiz bilan albatta. Harakat qilib oxiri mana niyatimizga erishdik. Shunday. Ustaka sizning ismingiz nima? Allohga shukr. Ko'rayapmiz suvni. Majbur qilishadi. 23 yildan beri do'stim. Qachon olib qo'ymas edim. Majbur qilishadi. Olinga kamyon. Yo'q, uyalma. Nasay, mana bu joylarga. Zo'r. Istirasa qo'ydik biz. Mana deraza qo'yinda. Ha. Deraza qo'ydik. Eshikni joyidan. Endi u yoqdan bitta eshik qo'ysam. Bir chistasini o'tamiz endi. Ha. Bir siloy bo'ldi mana. Qarzlarimizni chistasini o'tamiz. Nasib bo'lsa kechgacha chiqadi bu xona. Kechgacha tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Agar vaqtimiz qolsa, Xudo quvvati berib tursa, stetskasini qilamiz degan niyatimiz bor. Hozir yo'lda men bir ikkita odamlar ko'rib qoldim. Farhat akaga salom aytib qo'ying dedi. Sizni tanib qolgan ekan. Mendan sizga salom aytdi. Salomat bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin sizlarni ham. Shu qarshilik obunachilar, qashqadaryolik. Ko'rib qoldim ha. Yo'lda kelyapti. O'zimni ko'rsak-ku, ego var nima qilay ego. Shunday shunday. Ko'zi ko'lsa shunday qolar. Mana do'stlar, mana bu boloxona. Bu xona tayyor bo'lsa, Xudo xolasa bir ko'chib qolamiz ha yaqin o'rtada. Plastikda qaysi xonani boshlaysiz? Kecha kommentariyada bir video chiqargandim, xafa bo'lib mikrofon uchun mikrofon ustidan kulgan odamlarni aytib chiqqandim. O'sha videoni ko'rib, bir kun bo'ldi-da o'tganiga. Ko'rib, Amerikadan bizda hamyurtlarimiz, obunachilarimiz o'sha Yarmanov TV kanali uchun maxsus mikrofon jo'natdi. Bir kun ichida dastavka yetib keldi. Rahmat. Juda ham ko'rib xursand bo'lib ketdim. Ochig'i kutmagandim. Obunachilarimga bir ko'rsatmoqchiman. Mana ikkitali mikrofon jo'natdi. Amerikadan keldi mana. Ikkitali mikrofon keldi. Ismini aytishimda joiz deb bilmadi. Ismimni aytmang. O'sha videoda faqat o'sha rahmat aytib qo'ysangiz bo'ldi dedi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Albatta ajr savobini bersin. Bu bilan hali Xudo xolasa juda ko'plab savobli ishlarni qilamiz. Rahmat, lekin juda ham xursand bo'ldim. Tasman taqvolam, tasman taqvolam. Siz taqvolasiz, men taqvolam. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Juda ham xursandman. Mana do'stlar, keldik. Hozir mana shundan burilib. Ko'chaga kirib olsak bo'ldi shu bilan. Sakalarimizni hovuzni tayyor qilib, bu yo'llar ishlari chayqalib, top-toza qilib, suvni haydash kerak. Og'abek? Og'abek. Bo'lsa kerak-da. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sizlar bo'ldi bular. Qurgan odam birinchi suv ichadi-da. Mana qurgan odamimiz birinchi. Farhat aka o'zi nima qilib boshlab, hovuzni mana birinchi bo'lib o'zi ichdiz. To'g'ri, hovuzni. Ochilish marosimini qildik. Juda shirin suv, yaqinda endi qiyinchiliklar, muammolar yo'q.
deydi endi. Masaga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana suv ham keldi. Mana hozir Farhat aka stakalarimiz ishlayapti. Xohlasa bugun o'sha katta xonani ishga turkasini tugatamiz.